Hammaga salom, Zilplay kanaliga xush kelibsizlar. Tinchmi, salomon bo'lsizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Endi birodar, mana yangi kompyuterda yig'ib tugatdim. Hamma uni o'rnatib, programmalarni, o'yinlar ko'chirib, ozgina tekshirib o'tdim. Bu videoda xudo xohlasa sizlar yig'ilish jarayonini tomosha qilasizlar. Montaj juda ham ko'p vaqt oldi. O'zi aslida 5 minutli video bo'lishiga qaramasdan, kamida bilmadim bir 4-5 soat montajda özüge ketdi, çünkü kereli joylarını kısa kısa kılıp durup köp adamlarda vaxtını almay deyip videonu kısartırıp koydum. Kısartırıp koyuşum yani bir de sebebi, bu videoda biz konkursta şartlarını aytıp ötemen, bizi kanalımızda 10K'dan hoşgenlige münasebeti bulan vada kılgen oyun ve pulli yutuklarda şu videoda özü de razıgrat kılamız. Şartlarını videonun oxirida aytib o'taman. Video sizlarga yoqadi degan umiddaman. Albatta videonun oxirigacha ko'rib o'tinglar. Videonun oxirida bizda qanaqa sovg'alar va konkurs shartlari qanaqa bo'lishligini aytib o'taman. Vaqtingiz davom etadi. Keling, videoni o'zini tomosha qilaylik.
oxirigacha ko'rganingizlar uchun katta rahmat. Sabr qilgan odamlarimiz uchun endi konkursimizning sovg'alari to'g'risida aytib o'tsak. GTA 5 ning litsenziyonli 3 ta versiyasi bo'ladi, va'da qilingandek. Ark Survival Evolved o'yinining 4 ta ofitsialli versiyasi bo'ladi va qo'shimcha pulli yutuqlar bo'ladi. Sizlarga omad tilab, konkursimiz shartlari bilan tanishib o'tinglar. Demak, konkurslarimiz shartlari juda moddiy. Kanalga obuna bo'lib qo'yish kerak. Shu videoga like bosib, kommentariyaga xohlagan tilaklaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Konkurslarda natijasini tez orada streamda randomizer orqali aniqlaymiz. Sizlarga esa ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Tez orada keyingi yangi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.